Dubayda qurilayotgan yangi proyekt Binghatti Circle. Bu zamonaviy hayot tarzi va estetik go'zallikni birlashtirgan noyob inshoot. 58 qavatli bu bino Dubayning eng gavjum rayonlaridan biri JVCda joylashgan hamda eng baland turar joy binosi hisoblanadi. O'zining betakror fasadi va yorug'lik bilan o'ynovchi dizayni bilan ajralib turadi. Har bir qavatdan Dubay manzarasi ko'rinadi. Tongda quyosh chiqishini, kechqurun esa yulduzlar jilvasini tomosha qilishingiz mumkin. Atrofida 30 dan ortiq yashil hududlar, maktablar, savdo markazlari va restoranlar joylashgan. Kvartiralar zamonaviy uslubda jihozlangan. Qulaylik, go'zallik va albatta funksionallik bir joyda. JVC hududidagi Dubaydagi eng tez rivojlanayotgan joylardan biri bo'lib, investitsiya uchun katta imkoniyat yaratadi. Binghatti Circle bu oddiy uy emas, bu orzularni ro'yobga chiqaradigan makon. Bu yerda yashash bu ilhom, qulaylik va albatta kelajak sari qadamdir. Bu yerda boshlang'ich narxlar 280 ming dollardan boshlanadi. Hoziroq bizga murojaat qiling, biz sizga to'liq yo'l yo'riq maslahat ko'rsatamiz.